Tentakka tel ber, ikki qo'liga bel ber, deb shuni aytishadi. Hammang kiyinib chiqlaring, chiroyli turlaring, uylarni yig'ishtirlaring, bir sizlarni videoga olib qo'yaman, deb o'zim ham qo'shilib, jikir jikir qilib o'ynab ketib qolibman. Hamma janzi janzi bo'lib yotibdi. Muhammadni mana o'ynashga majburlagandim, o'ynamayapti. Mavluga patnis tushib ketsa ham, har doim tiq etgan ovoz eshitsa, o'ynab ketadi. Bolalari ham o'ziga o'xshagan. Husanni yetaklab topib keldik qayerdandir. O'zicha kadr ortida Shahnoz bilan obajasi bekinib o'tiradi. Hozir men baribir ko'rsataman sizlar, deb shartta telefonni yulib olib, ikkalasini ko'rsatdim. Bu kadr ortida o'zlaricha bekinib turganlar. Mujgon hozir baribir avjiga chiqib ketadi birpasdan keyin. Mavlu ventilyator raqsini qo'yib beryapti. Ana, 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 men ham bir qo'ymoqchi bo'ldim, boshimni aylantiraman deb o'zim hushdan ketib qolishimga ozgina qoldi. Hozir xolasini jiyani avjiga chiqadi. Ana, yana bitta ventilyator.